sahih, ya'ni sahih deganda yana bitta narsani tushunish kerak. Hadis istilohida sahih bilan zaif o'rtasidagi istilohni o'zida farq bor. Masalan, fuqaholar nazdida zaif bo'lgan hadis muhaddislar nazdida sahih bo'lishi mumkin. Ya'ni masalaga yondashish jihatiga bog'liq. Masalan, Imom Muslimning rivoyatlarini barcha bil ittifoq nima deydi? Sahih deydi. Ha? Imom Muslimning rivoyatlari sahih. Lekin sahih rivoyat nima jihatdan sahih desa, sanad jihatdan sahih. O'sha matnni rivoyat qilayotgan odamlar hammasi ishonchli odamlar. Endi ishonchli odamlarning mavqiflari bor, kimliklari bor. Masalan deylik, Shoba bilan Sufyon Savriy o'rtasida solishtirma bor. Ikkalasi ishonchli odam. Ummat ular haqida yaxshi gapni gapirgan. Lekin qaysi biri afzal deganda Sufyon Savriyni afzal deydi. Fuqaholar. Nimaga? Sufyon Savriy faqih bo'lgan. Ham muhaddis bo'lgan, ham faqih bo'lgan. Shoba muhaddis bo'lgan, faqih bo'lmagan deydi. Endi Shoba rivoyat qilgan hadis sanad jihatidan sahih, fiqhi amal jihatidan fuqaholar uni sahih demaydi. Amal jihatidan zaif deydi. Nimaga? Shoba ma'no rivoyat qilgan deydi. Tushunyapsizmi? Bu oddiy gap emas bu. Ya'ni Ominni jahriy aytish to'g'risida lafz jihatidan jahriy aytdi degan gapni birortasi Rasulullohdan sobit bo'lmagan. Payg'ambarimiz jahriy aytdilar degan, mana lafzini aytayapman men. Jahriy aytdilar degan gap payg'ambar alayhissalomdan sobit bo'lmagan. Rasululloh omin dedilar yoki ominni aytinglar deganlar. Jahriymi, maxfiymi? Qolib ketgan shundoq, ijtihodga qolgan. Endi siz aytayotgan hadis, hadis deymiz uni ham, lekin rivoyatni tekshirsangiz, u tobiinning gapi bo'lib chiqadi. Tobiin Rasulullohni ko'rmagan, uning ijtihodiga ko'ra shu gap. Ato ibn Abi Rabohni Imom Buxoriyda kelgan ta'liqlari bor. Ta'liq degani atoning o'zlarini gaplari. U kishi ham ominni jahriy aytish, masjidlar gumburlab ketardi degan ma'nodagi hadis. Yana ba'zi hadis bor. O'sha ominni jahriy aytganda masjidlar gumburlab ketardi, hatto orqadagi saf eshitardi degan matn bor. O'sha matnlarni bittasida. Bu matndagi munkarot deyiladi. Matnda teskari gap bor. Qanaqasiga masjid gumburlab ketadi-yu faqat orqadagi bitta saf eshitadi. Tushunyapsizmi? Yo'q. Ha, roviylar sahih, lekin ma'no rivoyat qilingani, ba'zan inson o'zining ijtihodini quvvatlash uchun shunaqa tushunganini aytgani rivoyat qilingan. Bunda yana qaytib aytamiz. Hozir shu urg'u kelganda aytib ketishimiz kerak. Men hanafiyman. Hanafiy mazhabiga ko'ra ominni maxfiy aytaman. Lekin boshqa jumhur mujtahidlarni ominni jahriy aytishdagi ijtihodini tanqid qilmayman. Meni vazifam shu, men hech qachon ominni jahriy aytayotgan odamlarni ijtihodiga qarshi yurmayman. Nimaga? Ularni ijtihodida shu gap bor. Ular ijtihodni shundan olishgan. Xato hisoblaymiz, to'g'ri? Ha, xato qanday xato hisoblaymiz? Ularni ijtihodida ominni jahriy aytish bor. Lekin menga aytsaki, Abu Hanifaga hadis yetib bormagan, ominni jahriy aytish hadisi kuchli desa, to'xta deyman. Dalillashamizmi? Dalillashamiz. O'tkazib qo'yasizmi? O'tkazib qo'yaman deyman. Misol uchun. Ya'ni dalilim bor meni. Ular menga aytmaguncha bu gapni gapirmagan edim. Abdulloh Zufar birinchi chiqib nima dedi? Abu Hanifaga hadis yetib bormagan dedi. Hey Abdulloh Zufar, Abu Hanifaga hadis ham yetib borgan, oyat ham yetib kelgan. Ularda ixtilof yo'q. Ular bu masalani to'la-to'kis o'rganib, ijtihodi bo'yicha o'zining dalili bo'yicha quvvatli ko'rsatib qo'ygan. Abu Hanifa rahimahullohning dalili oyatdan. Oyatdan: "Ud'u robbakum tadarru'a va xufiya." Robbingizga tasarru va maxfiy holda duo qiling degan. Shuni aytsak, Abdulloh Zufar Abu Hanifaning bu dalilini masxara qilyapti. Qanaqasiga deyapti, alhamdulillahi robbil alamin ham duo-ku deyapti. Uni ham maxfiy aytmaymiz-ku jahriy namozda deyapti. Saviya, endi uni saviyasi haqida gapiraversak, saviyamiz tushib ketadi.
Bu Alhamdu Kur'an'dan. Amin Kur'an'dan mas. Amin Kur'an'dan mas. Eğer akli delilge utaman ise Abu Hanife'nin akli deliliyem küçülü. Eğer biz Alhamdulillahi Rabbil Alemin'ni ahırıda aminni cahri etsek Kur'an'dan de böyle kalırdı adamlar. Onu Allah'a deliliği için mahfi etemiz biz. Dua, duanın mahfisi afzal degen Abu Davud'da Resulullah'tan hadis var. Sahih hadis. Duanın mahfiliği afzaldığı doğrusu hadisler ki amin istecib degen, duayımı icabat kıl degen. Şundan ki mahfi değiliz biz. Lekin şu bilen birge o kimdir cahri ayıp durup günah keçirirken bulsa onu günah keçirilmesin demeyin mi? Sen öyle gel. Yok. Bravo günah keçirilmesin demeyin mi? Böyle miyiz? Abu Hanife rahimahullah salaf hisoblanadilar. 80-ci hicri senede dünyadan o'tganlar. 80-ci hicri senede dünyadan o'tdi degani müştehid yani itiraf qilingan mazhab sifatida shakllangan barcha mujtahidlardan oldin hisoblanadi kishi. Eng yaqin 4 ga yaqin sahobani ko'rgan, 6 ga yaqin sahobani ko'rgan. Sahobalardan rivoyat qilgan, hatto musnadlari bor hadis rivoyat qilganlar. Bu kishi zamonalarida har turli ixtiloflarning ichida ahli sunnaning imomi ekanligini isbotlagan kishi. Ahli sunnaning imomi ekanligini isbotlash uchun u o'zining muhaddis ekanligini fiqhda o'sha hadislardan rivoyat va diroyat sifatida, diroyat degani fiqhi sifatida 300 ming hadis turuqini bilganligini isbotlaydi. Agar 300 ming yoki 400 ming hadis turuqini bilmasa, uni mujtahid bo'lishi mumkin emas. U zamonasiga ko'ra. Menga kecha bir kishi savol berdi. Sizga savolingizga ham qaytaman. Abu Hanifa davrlarida masalan-da deyapti endi. Masalan, 10 ming dona hadis Abu Hanifaga rahimahulloh yetib kelgan bo'lsa, undan keyin Imom Buxoriy davrlariga kelganda ko'proq hadis bo'lgan. Abu Hanifa zaif kelgashgan bu chiqyapti meni fikrimda deyapti. Mantiqan qarash bu. Unaqa emas. Agar o'rtada Imom Buxoriydan boshlab hadislar aksar hadislar ma'lum bo'lgan bo'lsa, o'rtadagi bo'linish qanday qilib isbotlaysiz? Abu Hanifalardan o'tyapti o'zi, ko'prik shular. O'sha Abu Hanifaning tengqurlari, ulardan oldin tobiinlar, shular orqali ketyapti. Ular davrida ma'lumot yetib bo'lgan bularga. Yetmagan paytida mujtahiddan so'ralsa, mana bu hadis yetib kelmagan sizga desa, o'rganib, bo'lmasa bunday deb yetib kelgandan keyin qabul qilgan. Haqiqatni qabul qilgan mujtahidlar bo'ldi, meni gapim gap deb ketmagan. Sahih rivoyat haqida hammalarining e'tirofi bor. Sahih rivoyat topsanglar, gapimni otinglar, uni olinglar degan. Bu gap oddiy gap emas. Menga yetib kelmaganini isbotla degan oldim. Agar topsangiz, topa olasang degani. Imom Shofiyini idza sahal hadis fa huwa madhhabi degan gapiga kitob yozilgan. Imom Suyutini ma'na qawli al-imam Muttalibi idza sahal hadis fa huwa madhhabi degan kitob. 100 betlik kitob taxminan. Bunda bu gapni ma'nosini aytgan. Imom Shofiyiga bu hadis yetib bormagan degan gapni isbotla. Imom Shofiyining ijtihodidagi hamma masalalarni isbotla, senga ergashaman degan u. Isbotlanmaydi qiyin masala. Tushundingizmi? Endi mazhab masalasida xuddi shu gapni mantiqan yondashyapti-da u. Mantiqan. Biz mantiqan yondashamiz qachon dalil buni quvvatlasa. Dalil quvvatlamasa daliliga qarshi mantiqni qo'yaverishlik to'g'ri emas. U faylasuflarning ishi. Mana hozir sunnat inkorchilari bor. Buni u yoq bu yoqda eshitib qolasizlar, lekin kelajakda albatta chiqadi ro'baroyingiz. Ular nima deydi? Imom Buxoriyning gaplari bor. Aytadilarki, sahihmi? Sahihul Buxoriyni. 600 ming hadisdan tanlab chiqarib oldim deganlar. Sahihni qancha deb yozganlar bilasizmi? Necha yilda? Kim biladi? 16 yilda yozganlar. 16 yil mobaynida hadislarni o'rganib, masalan, o'zlari 16 yoshlarida, 16 yoshlarida Tarixul Kabirni yozganlar.
Tarixul Kabir degani sahih to'plamning roviylari to'g'risida. O'zlari tanigan sahobalar, tobiinlar, tabi'a tobiinlar, hadis silsilasining maktabasining talabalari, uning ustozlari hammasini o'rganib, bu kim? Falonchining shogirdi. Bu kim? Pistonchining shogirdi. Bu, bu bilan ko'rishgan, bu mana bu bilan ko'rishmagan. Buni o'rganganlar. Tarixul Kabirni 16 yoshli bola yozgan, Ravza-i Mutahharani oldida. Keyin 16 yil undan keyin hayotlari mobaynida sahihni to'ldirib yurganlar. To'ldirib oxiri jam qilib qo'yganlar. Shuni aytganlarki, 600 ming hadisdan oldim deganlar. Sunnat inkorchilari nima deydi sizga? Bir insonni 600 ming hadis yodlashligi mantiqan. Bu gapdagi chizing. Mantiqan to'g'ri emas deydi va sizga isbotlab beradi. Endi nima qilamiz? Imom Buxoriyni tashlab yuboramizmi? Abu Hanifa haqida mantiqan sizga gap gapirayotgan salafiydan biroz ta'sirlangan bolani gapiga ko'ra Abu Hanifani tashlab yubormaganimizdek sunnat inkorchisini mana bu mantiqiy hisob-kitob arifmetikasi bilan Abu Imom Buxoriyni tashlab yubormaymiz va isbotlab beramiz. 600 ming hadis yo'q o'zi aslida. Imom Buxoriy 600 ming hadis deganini nima nazarda tutdi desa, yo'q, zaiflarini, sahihlarini to'plasangiz ham 600 ming hadis yo'q. Hadis istilohidagi gap bu. Bitta hadisni 100 ta sahoba rivoyat qilgan. Bitta hadisni 100 ta sahoba rivoyat qilgan, u hadis 100 ta hadis deyiladi. Sahoba etapida 100 ta sahobadan 10 tadan odam rivoyat qilgan bo'lsa, buni 1000 ta odam rivoyat qilgan bo'lsa, o'zi bitta hadis. 100 ga 1000, 100 1100 ta hadis bo'ldi. O'zi bir dona hadis. Man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Sahih hadis, mutawatir hadis 100 ta sahoba rivoyat qilgan. Tobiindan 10 tadan 1000 ta. Bularni hammasini taniydi Buxoriy. Hammasini nomma-nom taniydi. Keyin tobiindan 10 tadan rivoyat qilgan bo'lsa 10 mingta bo'ladi. Bitta hadis nechta bo'ldi hozir? 10100 11100 ta bo'ldi. O'zi bir dona hadis. Mana shu turuqlarni aytyapti. Tushundingizmi? Idasa hal hadis fa huwa madhhabi Buxoriyda ham bor, Muslimda ham bor. Muslim rivoyatini ko'rsangiz, roviylar umuman boshqa odamlar. O'ziga kelgan tarixdan va Muslim rahimahulloh hadis borasida o'zini ustun ekanligini isbotlashga harakat qilgan odam. Bilgan Buxoriyning rivoyatini, Buxoriy ustozi. Buxoriy Muslimning ustozi. Buxoriyning rivoyatini olmagan. Nimaga? Anaqa bo'lsin, mumtoz bo'lsin degan. Meniki yana ham oliyroq tariqa bo'lsin degan. Buxoriyni 600 ming deganining ma'nosi shu. Buni qaysi to'ppa-to'g'ri bilasiz. Masalan, o'zimning qishlog'imda 10 ming ta aholi bor. 10 ming ta aholini o'zingiz biling mahallangizda, qarindosh urug'ingizda. 10 ming ta aholini hammasini taniyman. Ular hamma meni taniydi. Ko'rishganda nomini aytib so'rashaman. Nima ish bilan shug'ullanishi, dadasi nima ish qilishligini bilaman. Sinfimdagi hamma odamni taniyman. Oilasini yaxshi bilaman. Bizni ma'lumotlarimiz umuman keraksiz. Imom Buxoriyning ma'lumotlari hammasi tillardan qimmat bo'lgan. Eng zo'r odamlarni tanigan ular. Tushundingizmi? Ana endi u mantiq ishlamaydi. Mana bu gapni gapirgan odamning ham Abu Hanifa haqlaridagi mantiqi ishlamaydi. Abu Hanifaga tanqidlar seli, tanqidlar do'li hujum qilganda u kishi omon chiqqanlar. Ummat isbotlagan ularning haqiqatda mujtahidi mutlaq ekanligini. Ergasi bo'ladi deb mazhab sifatida uni imom degan. Endi Abu Hanifa aqida borasida yangi narsa tashkil qilmaganlar. Sahobalar ularning shogirdlarining ahli sunna aqidasini bilgan va bu borada ahli sunnaning imomlaridan bo'lgan. Faqat mutaxassisliklari, urg'u bergan jihatlari fiqh. U kishi tafsirda ham, hadisda ham, usulda ham zamonasining imomi, lekin urg'u bergan jihati nima? Fiqh. Shuning uchun fiqh ma'nosida bizni mujtahid mutlaq shu kishi deymiz. Qachon kerak bo'ladi? U ham ixtilofli masalada kerak bo'ladi. 5 vaqt namoz o'qishlikda 4 ta mazhab bir xil. Shunda aqida tortishuv bo'lmagan. Juda bo'lganda, rosa bo'lgan, faqat u urg'u bo'lmagan. Abu Hanifaning aqida masalalariga shogirdlar urg'u berib, faqat aqidasini yoritmagan, faqat fiqhiy, ijtihodiy masalalarni yoritgan.
Abu Hanifa rahimahulloh mujtahidi mutlaq masalasini aytaman. 80 ming masalaga ijtihod qilgan. Bu hazil gap emas. Hazrat rahimahullohni zikr ahlidan so'rang degan anaqalari bor, savol-javob. Hazrat faqat savolga dalillarga suyanib javob aytganlar. Usullar ishlab chiqilgan, dalillar ma'lum, javob aytganlar. Abu Hanifa rahimahulloh o'zlari usul chiqarib yangi masala aytgan. Qur'ondan, sunnatdan topilmagan 80 mingta masalani aytgan. Bu oddiy gap degani emas, bu juda ham katta manba. 80 ming masala aytgan. Yangi masala. Qur'onga qarasiz yo'q u. Topa olmaysiz to'g'ridan to'g'ri. Hadisga qarasiz yo'q, topa olmaysiz. Bularni o'qib shu usul bilan chiqargan. Usul bilan chiqargan. Masalan, ominni maxfiy aytishlik. Aytdik haliginda. Jahri aytish haqida ochiq dalil kelmagandan keyin buni ijtihod qilib Qur'onga suyanib va mana bu oyat omin haqidagi duoga tushadi. Chiqaryapti-da men soddaroq aytayapman. Aqidada ham 27 yoshigacha faqat aqida masalasida bahs qilgan Abu Hanifa. Aqli kalom bo'lganlar. O'zlari Kufada turganlar, Bag'dodga ketar ekanlar. Borib Bag'dodda Mu'tazila bilan Jahmila bilan bahs qilib qaytib kelar ekanlar. Keyin kelgandan keyin Hammod ibn Sulaymonda o'qiganlar. Hammod ibn Sulaymonning xalqasi bor. Unga bormasdan 27 yoshgacha o'zlarini ishlari bilan shug'ullanib yuribdilar. Bir kuni bir ayol keladi. Aytadiki, menga deydi, sunnatga muvofiq taloq qilish qanday bo'ladi? Shu haqida ma'lumot bering deydi. Endi oddiy odamlarga farqi yo'q-ku, bu ham ahli ilm deb o'ylaydi. Kalom ilmi, fiqh ilmi ajratmaydi. Ahli ilm bo'lsa kerak deydi. Kelib Abu Hanifadan so'raydi. Abu Hanifa hayron bo'ladilar. Shuncha yil ilm o'qidim, shu masalani bilmas ekanman degan. Abu Hanifa. San deganlar bu fiqhiy masala. Hammod ibn Sulaymonga bor deganlar. Uni xalqasi bor, fiqhiy xalqi u. O'sha xalqaga bor, masalani o'rgan, ular beradi javobini. Ularni samimiyatini ham qarangda. Meni johil demasin deb shart ayta olmaganlar. Keyin aytganlarga sendan iltimos, javobini menga aytib ket deganlar. Bu ayol borib javobini kelib Abu Hanifaga aytgan. Oddiy. Oddiy masalani ko'rib hayron bo'lganlar. Shuncha bahslar, shuncha ilmlar o'rgandik. Xalqning ehtiyojiga zarur bo'lgan ilmdan qolib ketibman deb shunda narsalarni yig'ishtirib, to'g'ri Hammod ibn Sulaymonning xalqasiga borganlar. O'tirib, o'sha joyda necha yil ham o'qiganlar, o'tirganlar 20 dan oshiqroq. O'tirib, eng pastdan turib, eng to'rga o'tganlar. Hattoki Hammod ibn Sulaymon Kufadan boshqaqa chiqib kelsa Abu Hanifani o'rniga o'tkazib, siz meni o'rniga masala ayting degan. U kishi 60 ta masala aytganlar. Hammod ibn Sulaymon rahimahulloh safardalar. Bu kishi xalqqa masala aytayaptilar fiqh bo'yicha. 60 ta masala. Keyin kelganlarida ko'rsatganlar ustozlar. Ha. Ijtihod usul, qoidalar bor hammasi. 60 ta masaladan 40 tasida muvofiqman degan ustozlari, 20 tasida ixtilof manda. Bunga boshqa aytardim deganlar. Keyin shundan keyin Abu Hanifa rahimahulloh uyiga borib, ertalab o'zlari xalqqa qilmoqchi bo'lganlar, fiqhiy xalqqa. Keyin yana ko'ngillari bo'lmay, yana borganlar ustoz. To ustoz dunyodan o'tguncha o'sha joyda dars xalqasida o'tirganlar. O'g'illarining ismini Hammod qo'yganlar ustozi nomiga. Endi nima shakllandi? Fiqhiy madrasa shakllanyapti. Shogirdlar hammasi fiqhga, usulga urg'u beryapti. Boshqa sohada ham kuchli, masalan, muhaddislar, muhaddislardan masalan Dorimiy deylik yoki Imom Termiziy deylik, katta-katta muhaddislar Abu Hanifaga nisbatan hadis ilmida tan olmaydi. Abu Hanifani zaif deb biladi o'zini qarashi bo'yicha. Hadis istidroq bo'yicha. Nimaga? Chunki hadisga urg'u berish yo'q ularda. Hadisni biladi. Hadisdan ijtihod chiqarishni biladi. Hadisga urg'u bersa hamma narsani yig'ishda muhaddis bo'la oladi bular. Muhaddisdan kam emas isbotlab beradi u hadisni sahihligini. Faqat rivoyat jihatiga emas, ma'no jihatiga, amal jihatiga. Shu bilan aqida matnlari sobit bo'ldi. Keyin davr o'tgandan keyin Mu'tazila, Jahmiya, Xavorij, Jabriyya har turli xashaviy, mashaviylar ko'payib ketganda, millatni ustiga siyosiy jihatdan bosim o'tkazishni boshlaganda Imom Maturidiy, Imom Ash'ariylar chiqdi. Ular fiqhga urg'u bergani yo'q, ular aqidaga urg'u berdi. Imom Maturidiy hamma matnlari Abu Hanifadan olingan.
İmam Maturidiyini bir tarikadan üçte üstazı ortada var, törtüncüsü Ebu Hanife. Başka tarikadan ikide üstazı, törtüncüsü Ebu Hanife. Aynen matillerini görseyiz, İmam bunday degenler deydi. İmamını yapı degende Fihl-i Akbar'daki matillerini eydedi. Hiç kaçan İmam Maturidi akidesi, İmam Ebu Hanife akidesinden farkı mıydı? İmam Ebu Hanife'nin akidesi, Hammad ibn Süleyman'ın akidesinden farkı mıydı? Hammad ibn Süleyman'ın akidesi, İbrahim Nahai'nin akidesinden farkı mıydı? Onun akidesi Alkame'den farkı mıydı? Alkame, Abu Abdullah ibn Mas'ud'dan oluyor. Sahabeden oluyor. Biz aitmeyimiz ki, hadir gününde sahabenin akidesi de doğrudan doğru ilgeçemiz deyip. Sahabenin akidesini kim örgütken bizge? Alkame örgütken. Alkame, İbrahim Nahai, Hammad ibn Süleyman, Abu Hanife. Abu Hanife'den ki İmam Muhammed, İmam Muhammed'den ki bir kişi var, ondan ki İmam Maturidi'ye geliyordu. Selef şüler. Selefi men degen adamlarının yolganı şotta faş boladı. Selefi men degen adamlar İmam İbn-i Teymiye'de tok değil. Yolda yok. İbn-i Teymiye'nin selefki ergeşe men degen yapı var halas. Lekin matillerge suyansayız. Selef aynen İmam Maturidi'ler hesaplanadı. Allah acır versin. Tohtatamıza. Bitti doğru. İmam Teymiye'ye yoshlari Maturidiy ham balam, pastmi yoshlari qanaqa? Yo, Hanifa ibn Abdullah rahimahulloh. Yoshlari qanaqa deb o'qiyman? 7-asrda 7-asrning odami. Ibn Taymiya rahimahulloh 7-asr Hijriy, 7-asrning insoni. Imom Abu Hanifa Hijriy 80-yilda dunyodan o'tganlar. 80-yilda. Imom İbn-i Taymiye 700. yılda yaşayıp icat kıyırlar. İmam Maturidi 248, yok ki 246. 246. Hicri senede dünyaya geldiler. Salaf İmam Maturidi. İbn-i Taymiye salaf mez. 500 yıl bir yolda. 500 yıl bir yolda. Kim İbn-i Taymiye'nin fikirleri özleri uşa, natoğru, ümmet natoğru deken. Ahl-i Sünnet vel Cemaat bunu doğru maslayan fikirleri kümülgen içe 7 asır hiç kim müracaat kılmayan. Ta Muhammed ibn Abdülvahhab geçe. Kogan fikirlerden faydalanırken. Mesela Nasraniye'ye karşı, Yahudilerge karşı, Batınilerge karşı ulanın fikirleri aktif. Ulamalar tanıladı alım o kişinin hakkıda. Zuhdlarını tanıladı, hizmetlerini tanıladı. Ya bu işi mümkünmez. Zamanasını nadir insanlardan bugün. Lekin haligi cihat var ki, onu bekitişken ilacı var ki. Triglik peytlere de kazılar ap gülüp, ot kızı boyunları yıkoyuşken, İbn-i Taymiye'ye ceza kollaşken, neçi mertte kamakka kamaşken, şu hatafatı varlar yüzesinden. Mahkeme kılışıp, aş'ari akidesi doğrusu da, münazara mübahase bugende, İbn-i Taymiye kitabı alıp başlarına koyup, ana aş'ari yudup çıkıp etkiler, ben aş'ariyim ben de gelirler. Mahkemeden şu bilen beri bugeller, azat bugeller. Ben aş'ariyman demeseler, azat bu miydi? İbn-i Taymiye şuna kadar adam ki, eğer aş'arilik, hata bulsa, tilli üçüde bulsa hem ayetip getirdiğin adammez o. Eğer uşa cayda Şialer, uşa cayda Nasraniler, uşa cayda adaşken taifeler, men rafiziymen deysen, deyse ona kadar demeydi. Hiç kaçan. Komesen kama deydi, öldürsün öldür deydi. İbn-i Taymiye ona kadar demez. Demek ki ben aş'ariyim de çıkıp gitken. Çünkü aş'arilik ahl-ı sünnenin aslı bugün. Aş'arilik ahl-ı sünnenin aslı bugünü için bu gapını gapırıp çıkıp gitken. İbn-i Hacer Askalani bunu Fathul Bari'de keltirgen. İbn-i Taymiye'nin tavbesi degen. Babı var Allah'ı. O şücrede keltirgen. İbn-i Taymiye bu gaplardan keyin yani devam ettirgen. Aş'arilere karşı, İmam-ı Razi'ye karşı şu tanqidlarini Ar-Raddu ala taqdisi ta'sis degan kitoblari bor. Ala ta'sisi ta'sis degan. Ta'sisi ta'sis İmam Roziyni, Fahriddin Roziyning asari. O'shanga qarshi raddiyalar yozgan Ash'arilikka ya'ni qarshi birinchi urinish bu. Ibn Taymiyya 7 asr bor. 7 asrgacha, ya'ni boring undan oldin İmam Ash'ari 200-300 yıllı adamları. 200 yıl, 500 yıl
5 asrgacha ash'ariylarga raddiya sifatida hech kim hech narsa demagan. Hamma ahli sunna deb tan olgan. Birdan Ibn Taymiya chiqib ularga qarshi gap gapirishni boshlagan. Keyin bu gap zamonasida tanqidga uchragan, ko'milgan, hech kim indamagan. Ya'ni 7 asr o'tdi. 14-asr hijriy boshlanishi, 13-asr boshlanishlarida Muhammad ibn Abdul Vahhab bu gapni ko'targan. Nima uchun? Zaruriyat uchun. Yangi davlat qurish uchun Imom Maturidiy aqidasiga asoslangan Usmoniy xilofatni ag'darish uchun Angliyani qo'llab-quvvatlash uchun xafa bo'lsa bo'lsin, to'g'ri gap shu. Haqni aytmaydi, mana haq. Ko'tara oladimi bu gapni? Ko'tara olmasa yuraversin bo'ynini egib. Lekin haqiqat shu. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk va akhiru da'wana alhamdulillah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله السلام عليكم ورحمة الله سلامة الله